Assalomu alaykum aziz do'stlar, xonimlar va janoblar. Hozir aylanadigan she'rim ota-onasi yonida borlarni boshidagi toji, qalbining jannati, duogo'ylari bor boy insonlarga yuzlangimiz keldi. Yomon yo'lga yurmaysan zinhor. Ezgu tilak qoningda bo'lsa. Omading bor. Doim baxting bor. Otang, onang yoningda bo'lsa. Birovlardan bo'lmaysan hech kim. Qalbingni ham ezmas alam ham. Baraka bor. Ishlaringda ham otang, onang yoningda bo'lsa. Biri oying, biri quyoshing. Oq masira ko'zingda yoshing. Mag'rur tursan, egilmas boshing, otang, onang yoningda bo'lsa. Farzandlarning yuzida kulgu, bosmas diling g'aflati yo'q uyqu. Do'sting ham shu, davlating ham shu, ota-onang yoningda bo'lsa. Duolari bo'lib ijobat kunlaringda. Shodlik halovat tark etmaydi seni baxt omad agar otang onang yoningda bo'lsa. Ota-onalarimizni ardoqlab e'zozlaylik. Axir azizlar bizni deb jonini fido qilgan fidokorlarimiz. Fidokorlarimiz bor. Ulardan duolari bizga yor. Biz bilan qoling.